Bu yerlar Suriya urushidagi eng yirik jangga sahna bo'lishi mumkin. Isyonkorlarning so'nggi tayanchgohi bo'lmish Idlib viloyatida 3 million aholi yashaydi. Rossiya havo kuchlari himoyasidagi Suriya hukumati harbiylari chegara oldida to'planmoqda. Harbiylar 70 ming isyonchi jangarilarga duch kelgan. Ularning 3dan 1 ekstremistlar. Suriya rejimining ta'kidlashicha, uning qarshisiga qurol bilan chiqqan har bir kishi terrorist. Prezident Bashar Asad mamlakatining har bir qarich yerini qaytarib olishga va'da bergan. Agar u Idlibni olsa, bu va'dasini deyarli bajargan bo'ladi. Biroq Asadning g'alabasi Idlibdagi 3 million fuqaroning fojiasi bo'lishi mumkin. Ularning deyarli yarmi isyonkorlar qo'l ostida bo'lgan boshqa hududlardan qochib kelgan. Lekin bu safar ular chiqib ketishga boshqa joy topolmay qolishi mumkin. Ularning yagona qutulish yo'li shimol, ya'ni Turkiya tomonda. Ammo Turkiya chegaralari hozir yopilgan. Lekin hamon umid bor. Rossiya va Turkiya sentyabrda qonli to'qnashuvni to'xtatish yoki hech bo'lmaganda ortga surishga kelishdi. Kelishuvga ko'ra ikki tomon o'rtasida bufer hudud bo'ladi. Isyonkorlar ushbu hududdan o'zlarining og'ir qurollarini olib chiqishi kerak va jihodchilar 15-20 chaqirim ichkariga chekinishi lozim. Biroq ayrim ekstremist jangarilar bundan bosh tortmoqda. Suriyaning boshqa joylarida jangni to'xtatishga bo'lgan harakatlar samara bermagan. Turkiya shu vaqtgacha 3 milliondan ortiq suriyalik qochqinga boshpana berdi. To'qnashuvlar sodir bo'lsa, yana 100 minglab odam qochqinga aylanadi. Agar Turkiya qochqinlarning yangi to'lqinini qabul qilishdan bosh tortsa, Idlib muammosi Yevropaning ham bosh og'rig'iga aylanishi mumkin.